Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zishqibozlari, qo'chqorishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldiga yetib keldik, ya'ni Dilmurodjon akamning xonadonlariga. Dilmurodjon akamga hozir qo'zi qo'chqor desiz, qo'zi qo'chqor. İki tiş yemlegene desiz, iki tiş koçkorları, boğaz sağlıkları desiz, boğaz sağlıkları. Orp şeyde 250'de 300'de koy yetip getirdi bana. Körüp durgenizdik, hemen bir katar bana yemde yemeni iyi yaptı. Videoda ahir geçe kurarslar, hemen bir ve bir tarozlarına koyup, kilolarını korsatıp, tohluk. Tohluk koy soragenlerge bana tohluk koyularım bırak. En asası ki narkı dediğim bostlarız narkı 1 milyon somdan başla 5 milyon som geçe koylar yetip kepti. Dilmurodjon akamı uzları Dilmurodjon akı harmi. Çarşaf koma yapsın mı? Bana kuda halesi içkari degilerde kursatı ki bana taşkarsız değilse hani boğa sağlıklarda cüdeyem göz alı. Cüdeyem kattalar ki gemene. Hammasini sizlarga bir qator yoritib berishga harakat qilamiz. Like bosishni unutmaysizlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Eng asosiysi narxi birinchi qo'l, arzonlaridan sifati zo'rlaridan. Mana bu yerda ena bolalari ham bor ekan. Bo'lmasa video so'mkalarimizni boshladik. Qani ketdik. Mana do'stlar, endi ichkaridan birma-bir, birma-bir qo'zlarimiz chiqishni boshladi. Xudo xolasa sizlarga narx-navosini bir qator yoritamiz. Adil Murodjon aka. Farvozjon hormi. Aka hamma 2 haftalikni bitta qilib, bitta syomka qilib debsiz-da? Ha, o'zim aybim bilan, siz aybingiz yo'q hammi. Men bor. Gap yo'q. Xudo xolasa, mana ko'rganlaringizdek, polvon zo'r qo'zlar kepti. Asosiysi narxida bo'ladi, Adil Murodjon aka. Videoda boshda aytganingizdek, 1 million so'mdan 5 million so'mgacha bor dedingiz. Xudo xolasa, narxi arzon, Farvozjon narxini yo'lda qilib beramiz. Xudo xolasa. Aka, bular qo'zlarimiz qayerdagi qo'zlar aka? Bu qo'zlar Isfalani qo'zlar. Farhodjon. Qirg'izistonning Isfalasini. Isfalani qo'zlari bular. Soni nechta bu yerda? Bitta 25 ta. Soni 25 dona. Necha oylik bular? Bular 4 oylikdan tortib 6 oy, 7 oylikgacha qo'zi bor. 6 oylik, 7 oylikgacha bor-a bularda ichida. Aha. Ushlab kelyapman bitta. Endi bularda hozir yeb ichishlarini sinab ko'rildimi? Yeb ichi hamma yo'g'i zo'r bular. Xudo hozir bexijolat. Tanjon soq qo'ylardi. Dumbachasini qarang, dumbachasini o'zini bosib olaman deyapti. Ashini ham topib bering, ash yomon qiziqdi mash qo'ziga mana. Ash qo'zini qarang, jonavor. Haqiqiy ayiq polvon ekan. O'ta beg'am. Aha, dombo ekan. Dombo qo'zi. Soni nechta dedingiz? 25 ta batta, farhozim. Soni 25 dona. Endi buni Dilmurodjon aka bir narxini chiroyli qilib kelishadigan bo'lsak. Bu ham qo'zimi? Bu ham qo'zim. Chumaquloq ekan bu? Ha, afg'on, 3 ta afg'oni bor-da bularda. Aha. Avon barodasi 3 tasi bor. Chumoq quloq ekan. Dilmurodjon aka. Ho, Farhodjon. Quyug'usi yo'q, hammasi bir joyga ketadigan bo'lsa. Aha. Nech bilan qilib berasiz? Farhodjon, hammasi bir joyda ketadigan bo'lsa, 25 tani hammasini 2 million so'mdan qilib beraman, Farhodjon. 2 million so'mdan. Ha, bir joyda bo'lsa hammasi 25 tasi. 25 tasi bir joyga olgan odamga faqat. Ha, quyug'usi yo'q, 2 milliondan qilib beraman. Endi hali arzonchiligizga borib, 2 hafta qilgan xatoingiz to'g'rilash uchun narxidan tushib bermasangiz bo'lmaydi. Obunachilarimiz sizni kutib olishdi, to'g'risi. Farhodjon, narxi xudo xolasa arzon. Narxini hammaning narxini boshqasini ko'rib turib, keyin telefon qilishaversin, bexijolat. Hali nimasi yo'q, hijolat bo'lgan tomoni yo'q. Lekin bunda 5 ta qo'y bor, 5 ta qo'yda agar o'zini olamiz desa, qimmat ana shu 2 ta chekkadagi. Mana ikkovi. Ha, ana shu ikkovi. Şu aytgan 5 ta qo'yingizda mana shu ikkovi. Keyin mana ikkovi. Bu narigim bilan. Ana shu o'tdi mana o'zi. Bularni 5-10 olgan odamga 2.5 milliondan qilib beraman agar bu 5 ta kattasini o'zini olamiz degan odamga. O'zimizga o'zi qimmat o'tdi-da bu 5 tasi o'zi. Ha. Bozorda lekin 2.5 millionlik ishlardan katta bo'lmasa pul berishmaydi u. O'zi 1 yillik qo'zi o'zi-yu, joni nihoyatda katta o'zi mana ko'rinib turibdi-ku mana. Farq o'zi ancha bor. 60 yil. Dilmurodjon aka yo'lida qilib arzonchiligizga borib 2 yillikda olib kelgan odam o'ptimchi birinchi qo'l u narxi bexijolat mana misol hozir tarozimi qatga olishni bilmayman topolmay qoldim tarozini egalari o'sha oladigan odam telefon qilsin taroziga tortib ko'rsataman hozir ash qo'ylar 60 kilodan kam kelmaydi hozir ash 5 ta deyapmanku eng kami 60 kilo keladi ash 5 ovi ha xo'p bo'pti Dilmurodjon aka arzonchiligizga borib hammasini olganga o'tib beraman deydigan gaplaringiz bo'lardi dastlabkasini qilib beraman hamma joyiga
O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab hamma yo'lni, hamma joyga dastavkasini qilib beraman. Endi hali gapingizga javob bermaydigan payt keldi endi. Qattiqroq sus o'tib beraman deydigan. Ha, bo'ldi. Gapni o'tib beraman. Qo'lni qattiq ushlab, qattiq silkitib o'tib beraman. Buni eskidan gapiramiz-ku uni. Gap yo'q. Qo'lni qattiqroq silkitadigan bo'lsangiz, o'tib ham berar ekan. Keyin shu 3-4 ta akalarimiz Afg'on Farodadan so'rashyapti o'zi. Hozir 3 ta kelgan. Ha, nomlarini to'g'risi endi ko'pchilik bilan gaplashyapti, anaqa qilyapmiz, nomlarini to'shni eslab qola olmadim. Demek ki almışkozlarga 3 tane Afganistan var. 3 tane var. Koylaca çarşı dekiliyordu şu an bu meyve. Hop, Dilmurat Can'daki şimdi bunun içinden optu var yani hemen kurbu etmedi. 5 tane en küçük nesini uzun istalla verirseniz ne çıplan verirsiniz? Hop, 5 tane en küçük giden. Aha, 5 tane. Farhacan 1.600.000 nakı veremem. 1.600.000 isimden. 1.600.000 nakı veremem, 5 tane en küçük nesinden. Gap yok. Lekin bozorni solishtirishadi, boshqa qilishadi, mashqozlarni mana bersam ham mana mashqozlarni beraman-da mana 1.600.000 dan Farhodjon. Bozorda lekin bermaydi. Bir xil negativchilar bor. Bozorda bunchaga beradi, unchaga beradi. Bo'lsa, men o'zim olaveraman 1.600.000 dan yengiroq beradigan bo'lsa bozorda. Hattan joni sog' bo'lsinglar. Endi bunaqasiga o'tdi-da endi iloji yo'q, bir narsa deyish kerak ularga. Endi o'shalarga aytayapman, bozorda bunchaga beradi desa, yozib aytayapman, olib kelaman, olaman, pulini sana beraman. Qirg'izistondan ham qiynalib, bir qarz balchiqingizga botib, bitta fura yuklab olib kelyapsiz-da. Xo'p, o'sha bozorda 2 milliondan qo'ygan qo'yimizni 1.5 milliondan bozorda beradi deyapti. O'sha mashinadan olib sotib yuboringlar masalan. Shuncha odam olib sotyapti. Tanjonli sog' bo'lsin. Endi aytayapman. Xudoga shukr. Dilmurod aka 1 millionliklar ham bor dedingiz. Telefon qilsa bormi? Bor, bor, 1 millionliklar ham bor. Telefon qilsa bo'ladimi? Bemalol, ha. Gap yo'q. O'zicha ularni olib chiqib nima qilmasdan necha minut bo'ldi videomiz? Shuning ashinga 6 minut bo'ldi. Yuring, ashinish bitta video qilib olib qo'ying. Voh, mashina endi qo'zilar. Mana Farhodjon qo'zilarimiz, to'xli qo'zilar. Bular urg'ochi, qo'chqor aralash. Urg'ochisi ham bor, qo'chqori ham bor. Farhodjon batta 1 milliondan tortib 1.5 milliongacha qo'zi bor. Endi 1 millionligidan bitta o'sha ko'rsatib qo'yasizmi? Ha, o'sha emas. Qani haligi qo'chqorchilar qani o'sha? Xo's. 1 millionlik deb ko'rsataylik. O'sha ashikoni olib chiqib olasinda. Shu olib chiqish kerak. Olib chiq. Zerikmasdan oxirgacha ko'raverasizlar mana. Hozir 5 milliongacha bo'lgan narxini bir qator hammasini addendi ko'rsatamiz. Ha, 3.5 million, 3 million deyilayotgan soliqlarni o'sha 2.5 millionga bormasdan baraka qilamiz hozir Dilmurodjon akam bilan. Xudo xolasa. Mana mashina 1 million so'mdan-a? 1 milliondan qilib beraman mana mashinalarni. Behijolat. Qo'y varoning chiqib yurishini ko'rsatib qo'yinglar-da, qo'y varoning. Hat jonavorchilar. Yaxshi 1 milliondan-a. Endi hozir hali tashqariga olib chiqib nima qilsak, video cho'zilib ketamigan deb. Lekin Farhodjon mana shu yerda Isfananing qo'zlari bor. Bir 25 tamikan bu 25 ta soliqcha. Aha. Hali qo'y qilamiz deb oqtarib yurgan odamlar bo'lsa, 25 ta bir xilda mashina qo'zimiz bor. Soliq. Ha, quloqlari ham butun ekan, mana 25 tadan hammasi quloq butun bo'lsa kerak. Ha, mana shu qo'ylarni qo'pir qo'lab. Nima beraman, sashta qiladi 25 tasini. 25 tasini 1.5 milliondan yetkazib beraman qatga bo'lsa ham. 1.5 million so'mda. Ha, bahorgi qo'zining narxi o'p ketdi hozir, ha? U 1 million so'mlilar bahorda ham narx bo'lmagan, to'g'risi. Mana yo. Mana shu qo'ylar hammasi bir qora, Farhodjon behijolat. Keyin bir tomonim bor, bugun ertaman tushdi bular. Charchoq ham chiqqan yo'q hali. Endi biz olgan joyimiz aytayapti, qo'zlarni Isfanadan olganmiz, lekin qo'zlar xudo hozir bular tojik qo'zisi, Tojikistonning qo'zisi bular. Endi navbatni qaysi biriga beramiz, Dilmurodjon aka? Soliqlar to'g'ramiz. Soliq, bo'g'a soliqlarga? Gap yo'q. Xullas kelasizlar, mana 250 tadan ortiq qo'y bor, xolagan tanlab pullaringizga yarashasini olaverasizlar do'stlar. Navbatda endi o'sha 3.5 millionlik deyilgan soliqlardan 2 million, 2.5 millionliklar xullas baraka qilamiz hozir. Bo'lmasam bo'g'a soliqlar ko'rsatamiz Dilmurodjon aka. Farhodjon, bu qo'zlarga bo'g'a soliq aralashmasmi? Bu 2 tish qo'chqorlarga ko'rsatib olaylik. 2 tish qo'chqorlar. Bo'g'ozga alohida bitta video qilaylik. Hozir bular 2 tish. Bular 2 tish qo'chqor. Mana shuni olmayman, bu qo'chqor sotilmaydi. Shohdona? Ha, bundan tashqari hamma sotiladi. Xudo xolasa, lekin o'z so'yaman deganingiz. O'zimiz so'yamiz degan. O'zimiz so'yamiz deganlari. Xudo xolasa, mana 2 tish. Bu yaltirashini qaranglar buni. 2 tishga endi chiqyapti bular. Isfananing qo'yi Farhodjon mashinalar. Endi tish buzyaptimi? Endi tish buzyapti. Hozir tish buzayotgan holatini ham ko'rsataman sizga. Soni nechta bular Dilmurodjon aka? Bularga 15 ta ekan shunaqa. 15 ta? 15 ta. Qo'y. Qo'zlarni qamayapmizmi uji? Ha, qo'zlarni. Qo'zlar uji sekin kirishni boshla. Bular kelishib olinglar narxini. Narxini tashqariga bir chiqarib bir maqtanib olay mana endi ko'rsatib olay. Tashqarigami? Tashqariga chiqar. Gap yo'q. Mana endi qamab oldik qo'zlarimizni. Endi tishlarni sekin chiqarib sizlarga ko'rsatar ekanmiz. Farhodjon, o'zingiz narx qo'yibsiz bu yerda. Endi asosiysi hammasi narxida bo'ladi. Dilmurodjon aka, bular narxini zo'r qilib bersiz. Farhodjon, xohlasa narxi behijolat bular.
Narxidan xijolat bo'ladigan joyim yo'q. Qaranglar, sifatni qaranglar. Dummasi, oyoq qo'l uzunligi, quloqlarining kattaligi hammasi joyida. Bitta qilayotganda faqat boqishdan boshqa narsaga yaramaydigan qo'chqorlar ekan deydi-yu. Qo'chqorlar yo'q yana, behijolat hammasi. O'tib ketarmikan sakrabaqa qaytarib? Yo'q, yo'q, o'tmaydi, qayta. Gap yo'q. Farhodjon bular boladan chiqdi bular. Sog'liqdi ichidan chiqdi. Eti anaqa semiz emas bular deydi. Boqadigan eti. Hozir sog'liqdan chiqqanmi bular? Bular ha, bular o'sha qo'y qochirib sog'liqdan chiqqan qo'chqorlar. Hozir ko'rinishdan eti vahshi baqiyotga o'xshaydi. Yo'q, eti yo'q bularda. Eti ariq dalada yurib keldi bular. Ay jonavorlar edi. Ay to'li to'la turganiga aytayapman-da, to'g'rimi? To'li. Bularda yana junani sim junda. Juni tikkanining hisobiga qo'pol ko'rsatib ana qiladi, ariqligini bildirmaydi. Qaranglar. Mana do'stlar, o'zlaringizdan videoda ko'rayotgan bo'lsalaringiz, e'tibor qo'chqorga o'xshayaptimi? To'ni tish turibdimi? U chekadan ketishdi qaranglar. Bu qaroqdan yuryapti. Oh, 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 oh. Bularni nechta pulga beramiz, Dilmurodjon aka? Farhodjon, buni hammasi noradan odam bo'lsa 32 dan qilib beramiz. 3200 dan. 3200 dan. Ikkita hammasi. Aha. Hammasi 2 yashar bir xilda. Hammasi 2 yashar. Qo'y jonavor. Jonavor. Qaranglar. Karat suv ketibdi. Ket. O bitta yo'talyapti u. Nimaga yo'talishi? Changlanmi? Endi bu havo almashganligi bo'lishi mumkin, lekin behijolat bir hafta sinashaveradi. Bir hafta sinovi bor. Qaranglar, shetga ko'rsataylik-da mana holatlarini, yangilgan holatlarini ko'ryapsizlar mana. 3 million 200 da. 3 million 200 mingdan bir joyda bo'lsa qilib beraman. Hali gapingizni bitta ayting, qo'lni qattiqroq siqsa. Ha bo'ldi. Dastlabkasini qilib beramiz, qo'lni qattiqroq siqsa ozgina o'tib beramiz, ammo ko'p o'tib beramiz Farhodjon. Nima aytasiz, ha? O'zi narxi o'zi yaxshi aytadi. Farhodjon aka, achi ana qo'chqorlar bor-ku, solg'idan chiqqandan keyin bitta yemiladigan bo'lsangiz, novosa bu darajada semirmaydi deyshat. Shu gap rostmi? Zo'r semiradi. Organizmi tozalanib qoladi, sog'liq bilan bo'ladi. Demak, faqat yem berishsa, aga xudo xolasa natijasi zo'r bo'ladi. Zo'r bo'laveradi, xudo xolasa. Gap yo'q. Agar bulardan bola olingan bo'lsa ham, xudo xolasa sifatlari chiroyli ekan, inshaalloh yaxshi qo'zlar kelishni boshlaydigan bittamiz yana. Mana ko'ryapsizlar. Dilmurodjon akamni nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Hozir bo'g'oz soliqlar bor, bo'g'oz soliqlar mana ko'rsatib qo'yamiz. Hozir o'shaqa ketib qolgan ekan mana. Hozir olib kelishyapti, olib kelishsa ularni ham bir qator sizlarga narx-navosini ortib berishga harakat qilamiz. Doim